Voy, men o'sha Husanman tush ko'radigan. Tushimni ko'rib olib kelaveraman, biza sotaveramiz, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi. Ay, negativlar. To'xtamanglar. Albatta. Obol sola olasizmi? Albatta. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozir biz mana Toshkent tumani Nazarbekka kelganmiz, Arzonchi akani fermalariga. Ikkita shunaqa sifatli ot chiqaramiz. Sizlardan bitta like, поддержка kutib qolamiz. Sotuvga qo'yiladi, xudo xohlasa o'zinglar otlarni ko'rib baho berasizlar. Bitta разгон ini qo'yildi endi, bitta разгон ini. Zardalarini buni. Akalarim, kimga kattasidan kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 99 kodi bilan 106 4 4, mana shu bizning raqamimiz. Kelaverasizlar, ot chempionlari mana shu. O'zi bu tushida ko'rgan kimga sotishi. Oxirgi nomer, ikkita nomerni eslayapti, boshini eslolmayapti. Aloqaga chiqasizlar. Otni разгон larni ko'rdinglar. Olib kelib, choptirib, podani ichiga olib kirib ko'rib olinglar, ko'rib. 90 bor. Hey! Hey joningdan. Hey! Hey joning sog' bo'lsin. Sizlar soling endi, Abduhakim aka. Hey! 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 90 bor. Hey! Ha, polvon. Hey! Qani, qani, ha? Hey, men solaman, og'ir solaman. Ha, joningdan. Joning sog' bo'lsin. Hey!